Assalomu alaykum barcha barchaga. Bugun yangi vlogim yoshiga sizlar. Bugun sizlar bilan qarshilikda Jo'xir Hamidjonov va bugun yangi vlogimizni boshlaymiz. Bugun sizlar bilan birga mana shu kungacha men ishlatib kelayotgan vloglarimdagi texnikalar haqida gaplashamiz va ularni ko'rsatib o'taman va ozgina bo'lsa ham o'zim bilgan ma'lumotlarni sizlarga berib o'taman. Bo'lmasa, bugungi vlogimizni boshladik. Va sizlarga bugun tanishtirib o'tadigan birinchi narsam bu mana tripodim Manfrotto Pixie Mini. Tripodda adashmasam mana shunaqa Manfrotto deyiladi va mana o'qiyotgan bo'lsangiz va bu albatta bu yerda yozib o'tilishiga qaraganda Italiyada ishlab chiqarilgan adashmasam va albatta juda ham yaxshi mana bu tomonda shundoq qaranglar mana shuni bosasizda bosganingizda juda ham qattiqroq mana bunaqa bemalol surib xohlasangiz kamerasi ham juda ham og'ir obyektivli kamerasi ham ko'taradi va shaxsan o'zim shu kungacha mana o'zimga yordam berib kelyapti. Ancha yildan beri ishlataman. Bundan oldin men albatta Gorilla Pod tripodini ishlatardim va u ham yaxshi. Va lekin hozirgi kunda buni ishlataman. Bu ancha yildan beri ishlataman va bu birga kameram bilan birga kelgan. Ya'ni kamera sotib olganimda buni ham birga qo'shib berishgan. O'sha korobkada polni kamera, tripod va mikrofon kelgan. Va albatta mikrofon kameralarimni ham mana shu vlog davomida ko'rsataman va albatta ko'rayotgan bo'lsangizlar Manfrotto albatta tavsiya bergan bo'lardim. Juda ham yaxshi kamera, kamera tripodi va shaxsan faqatgina kameraga emas, balkim telefonlarga ham telefonga alohida anaqasini qo'yasizlar, o'sha qo'ydigan narsasi bor. O'shani qo'yib turib, telefoningizga ham albatta video otganingizda albatta ishlatishingiz mumkin va shaxsan juda ham yaxshi, ana teglarni ko'rayotgan bo'lsangiz, juda ham yaxshi ishlaydi. Va Manfrottoni albatta tavsiya bergan bo'lardim. Va endi keyingi tripodimizga kelamiz. Bu albatta telefonimda ishlatib keladigan tripodim. Zhiyun Q3 adashmasam, mana shunaqa bo'lsa kerak. Men shaxsan o'zim bilmayman, lekin albatta bitta Smooth Q3 shunaqa deb yozilgan. Albatta juda ham yaxshi tripod. Ko'rayotgan bo'lsangiz, juda ham tavsiya bergan bo'lardim. Sababi bu telefon shaxsan telefon uchun va bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bu yerda chiroqi bor. Albatta mana bu yerda sensorni albatta bosganingizda chiroqlar yonib o'chib, albatta qaysi darajada juda ham yorug'lik kerak bo'lsa, albatta mana shu yerda chiroqlari bor albatta. Ya'ni keladigan bo'lsangiz, bu yerda mod polnisiz qanaqa nima yo'qolmoqchisiz. Agar bitta joyga qo'yib turib, o'zingizni albatta avtomatikki sizni ta'qib qiluvchi anaqasi ham funksiyasi ham bor. Juda ham funksiyalari juda ham ko'p va bu yerda albatta xohlasangiz o'zingizni rasmga oling yoki videoga olayotganingizda mana buni bosganingizda sizni rasmga va videoga olishni boshlaydi. Va undan keyin keladigan bo'lsak, bunda yana nimasi bor? Va orqa tarafida ko'rayotgan bo'lsangizlar, o'chirib yoqish uchun mana bu yerda tugmachasi bor. Undan keyin bu yerda mana bu yerda 3 marta bosganingizda gorizontal tarzda bo'ladi telefoningiz yoki 3 marta bosganingizda bunaqa anaqada turib beradi telefoningiz va juda ham yaxshi. Shaxsan o'zim ishlatib kelaman. Albatta Turkiyadagi kayfiyat narxiga keladigan bo'lsak, $100 boradi va hozirgi 2023 yilda hozir narxi qanchaga ko'tarildi bilmayman, chunki Turkiyada texnikalar juda ham qimmatlashib ketgandan keyin va buni ham narxi albatta oshib borgandir. Va albatta tavsiya bergan bo'lardim, shaxsan o'zim internetdan qarab olganman. Shaxsan YouTube ga kirganman, alohida YouTube ni ko'rganman, o'tdagi unboxing ochishlarini, undan keyin va o'tdagi funksiyalar nimalari bor, albatta internetga kirib alohida o'tdagi nima-nimalar borligini hammasini o'qib chiqqanman va undan keyin albatta ishonch hosil qilgandan keyin mana shu tripodni olganman. Shaxsan o'zimga juda ham yoqadi, juda ham yaxshi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bu yerda olasiz, telefon mamda qo'yib qo'ysiz yoki mamda qo'yib ham polni o'zingizni videoga olishingiz mumkin. Juda ham yaxshi va juda ham menimcha telefonda videoga oluvchi youtuberlarni ko'plari ishlatsa kerak. Shaxsan o'zim tavsiya bergan bo'lardim, albatta unutmanglar Smooth Q3 va Zhiyun deb yozib qo'yilgan mana bu tomonda. Albatta tavsiya bergan bo'lardim va albatta ishimga yarayaptiman, albatta ishimga yarab kelmoqda, juda ham yaxshi. Va bo'lmasam kelinglar endi keyingi mana texnikalarimga o'tamiz.
Ve ondan keyin kelamiz albatta men doimo videolarimda faqatgina kamerada emas, balki telefonda ham video vlog olib kelaman. Va albatta ko'rayotgan bo'lsangizlar iPhone 11 albatta yaxshi telefon va kamerasi ham albatta 4K kamerasida video olsangiz bo'ladi, lekin 4K da olaman, lekin menimcha mana bu qarshimdagi kamerachali 4K da olib bera olmaydi. Lekin juda ham yaxshi telefon nima desa bo'ladi. Shaxsan keladigan bo'lsak, telefonda albatta 4K'si bor va yana boshqa narsalari bor va menga albatta ko'pincha telefonni o'zidagi iMovie programmasi juda ham yoqadi va albatta montaj qilishingizga ham juda ham yaxshi. Shaxsan mana shu telefonda videoga olib kelaman. Bundan oldin albatta iPhone 7 ishlatardim, lekin iPhone 7da unaqa video olmas edim va buni qulaylik tarafi menga albatta video olishimga juda ham yaxshi va orqa tarafdan mana bunday qilib videoga olsangiz yanada sifatliroq videoga olaman. Va albatta telefon iPhone 11 yaxshi 128 GB'li. Shaxsan hozirgi kunda albatta ishimga yarab kelayotgan telefonlardan deb ayta olaman. Va endi kelamiz mana kamera tripodimga, stabilizator. Adashsam, aha, stabilizator deymiz. Stabilizatorimizga kelamiz. Kelinglar, sizlarga stabilizatorimni mana shu kamera orqasida tanishtirib o'taman. Stabilizatorim keladigan bo'lsak, PDX301 DX Plus. Xuddi mana shunaqa. Ancha to'g'ri o'qidim. Va mana shu stabilizatorni ishlatib kelaman. Albatta bu stabilizatorni olishim ham juda ham ajoyib bo'lgan. Sabab men bitta narsa o'tgan bo'lsam, juda ham ikkilanaman. Va albatta internetda ham qaraganman buni va internetda qarashimdan oldin avvalambor har doim o'sha kamera texnikalarini sotadigan joy bor Antaliyada. O'sha yerda borganman. Albatta ko'p narsalarni o'sha yerga borib, texnikalik bu narsa kerak bo'lsa, o'sha magazindan sota olaman, chunki u magazin doim har doim yaxshi originalni sizga albatta yaraydigan narsa sotadi va albatta borganda stabilizator so'raganman va mana shu stabilizatorni juda ham qimmatga aytgan. Undan keyin men bu stabilizatorni o'qib olganman nomini va undan keyin reski internetga yozganman. Internetga yozganimda bu u magazin aytgan narxini yarmi o'sha internetda bo'lgan. Sirasi keyin internetda sotib olganman mana shu stabilizatorni. Albatta bu stabilizatorga keladigan bo'lsak, juda ham yaxshi. Faqatgina bu kamera butun hamma professional kamerasi ham yaxshi ushlaydi va undan keyin albatta agar siz prime efirda kompyuterda o'tiradigan bo'lsangiz, albatta uzunligi ham juda ham hamma narsalari juda ham yaxshi. Mana shu stabilizatorni shu kungacha ishlatib kelyapman, juda ham ancha bo'lgan, menimcha 1 yildan oshdi. Lekin juda ham yaxshi. Albatta mana shu stabilizatorni sizlarga tavsiya bergan bo'lardim, chunki ham arzon, ham hamyonbop va juda ham nima desa bo'ladi, puliga juda ham yarashi, puliga juda ham arziydi, ya'ni. Va albatta tavsiya bergan bo'lardim, albatta boshlanishiga albatta pul miqdori albatta kamroq bo'ladigan bo'lsa, mana shu stabilizatorni olib ishingizga yaraydigan bitta stabilizator deya ayta olaman. Endi sizlar bilan kelamiz. Bu mana mikrofonim. Albatta bu mikrofon kamera bilan birga kelgan va albatta ko'rayotgan bo'lsangizlar Rode'dan oldin men boshqa bitta mikrofon ishlatardim va mana shunga o'xshagan va bu Rode mikrofoni ham juda ham yaxshi mikrofon va kelamiz qaraylar. Hamda mana bu bizga kerak. Ko'pchilik juda ham yaxshi biladi. Bu o'sha ovoz tovushlarni tashqarida keladigan o'sha shamollarni qarshi naqlish uchun, ya'ni shamol ovozini olmaydi. O'zi mikrofon mana bu. Mana shu mikrofoni va bu albatta tashqaridagi ovoz tovushlarni va o'sha shamollarni shamollarga qarshi ustiga qo'yib qo'yadigan g'ilof deymizmi, nima desa bo'ladi, juda ham yaxshi yumshoq qilingan narsa. Va albatta mikrofonimiz kerak bo'lsa, mana original mikrofoni mana shu bo'ladi. Rode. Albatta Rode nechisiligini bilmayman. Made in Australia deb yozib qo'yibdi. Avstraliyada ishlab chiqarilgan ekan. Yaxshi, originalni. Va albatta shu kungacha mana ishimga yarab kelayotgan mikrofonlardan bittasi deb ayta olaman. Va endi keladigan bo'lsak, albatta bu mana kameram bo'ladi. Kameram Canon EOS M50 kamerasi. Siz albatta agar vlogger bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana shu kamerani tavsiya bergan bo'lardim. Chunki bu kameraga keladigan bo'lsak, juda ham mana kelinglar hozir sizlarga mana shu yerdan ko'rsatib o'taman.
Va bu kamera mana bunaqa bemalol xohlaganingizcha surasiz, xohlaganingizcha istagan darajasiga qo'yib, albatta va ekranni qo'lda ishlatsangiz bo'ladi va undan keyingi keladigan bo'lsak, bu yerda o'sha sensorni bo'lgani juda ham yaxshi va yana bitta plus tarafi 4K'da olishi. Kamera 4K'da olaladi, juda ham yaxshi sifatli sizga yaxshi videoga olib beradi. Agar da YouTuber bo'lmoqchi bo'lsangiz, albatta mana shu Canon EOS M50 kamerasini tavsiya bergan bo'lardim va narxi kesigan, narxi ham juda qimmatbaho va hozir men albatta 2021-yilda adashmasam bu kamerani sotib olgan edim va hozirgi kunda bu kameraga keladigan bo'lsa, 2023-yilda narxini bilmayman va albatta men buni Turkiyadan sotib olganman. Va albatta balki O'zbekistonda texnikalar sal Turkiyaga qaraganda arzonroq bo'lganligi sababli O'zbekistonda albatta borib narx-navosini so'rab surishtirib, balkim agarda narx to'g'ri keladigan bo'lsa sotib olishingizni juda ham tavsiya bergan bo'lardim. Shu qilib vlogimiz mana shu joyda o'z nuqtasiga tiqizamiz. Albatta ozgina bo'lsa ham o'zim bilganlar haqida ozgina gapirib o'tdim va albatta men nima texnikalar ishlatishim shu kungacha albatta bularni ham ko'rib chiqdik. Va albatta yoqdi degan umiddaman. Agarda yoqqan bo'lsa o'zingizlar fikringizni kommentariyga yozib qoldiringlar. Va shunday qilib bugungi vlogimizni mana shu joyda o'z nuqtasiga tiqizamiz. Hammalarga katta rahmat va keyingi vlogda ko'rishguncha xayr-sog'lik bo'linglar.